O'zbekiston xalq demokratik partiyasi Jizzax viloyat kengashi tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Maqsuda Vorisovani qo'llab-quvvatlashga qaratilgan navbatdagi saylovoldi tashviqot tadbiri bo'lib o'tdi. Jizzax viloyatining Baxmal tumanida o'tkazilgan ushbu tadbirda ko'rsatilgan nomzodning saylovoldi dasturi yuzasidan partiya vakillari va saylovchilar bilan ochiq muloqot tarzida tashkil etildi. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasining ko'rsatilgan Maqsuda Vorisovani Jizzax viloyatidagi ishonchli vakili, O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi Jizzax viloyat kengashi raisi Nuriddin Xolmatov saylovchilarni prezidentlikka nomzodning tarjimai holi, faoliyati hamda uning saylovoldi dasturidan joy olgan asosiy vazifalari bilan tanishtirdi. Unda partiya pensionerlar, nogironligi bo'lgan shaxslar, nogironligi bo'lgan bolalarni tarbiyalayotgan ota-onalar, yolg'iz keksalar, ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar hamda aholining boshqa zaif qatlamlariga pensiya ta'minoti va ijtimoiy nafaqalarni belgilash, 2030 yilgacha barqaror rivojlanish bo'yicha milliy maqsadlar va vazifalardagi mezonlarga asoslanishi, shuningdek, ayollarga pensiya tayinlash uchun zarur bo'lgan ish stajiga bola 3 yoshga to'lguncha bolani parvarishlash, ta'tillarida bo'lish vaqtini to'liq qo'shib hisoblashga erishish va boshqa bir qator masalalar dasturdan o'rin olganligi borasida so'z bordi. Bu yil ilk marotaba saylovlarda ishtirok etaman va vujudimda ulkan hayajon. Chunki mening ovozim muhim ahamiyat kasb etadi. Men bundan juda mamnunman. Ochiq samimiy muloqot ruhida o'tgan uchrashuvda saylovchilar o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan nomzod ishonchli vakiliga murojaat qildilar va o'z takliflarini bildirdilar.